Assalomu alaykum. Allohning izni bilan do'konimizni ochib oldik. Hozir sizlarga do'konimizni qisqacha tushuntirib o'taman. Do'konimiz xavfsizlik kameralar bo'yicha shug'ullanadi. Barcha turdagi xavfsizlik tizimlari, mini kameralar, Wi-Fi'li kameralar, Wi-Fi routerlar, mini kameralar, shu bo'yicha bemalol zarur bo'lsa, bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Pastda raqamlarni qoldiramiz va videomizga layk bosish va kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz davom etamiz. Do'konimizda VG brendi, ya'ni TP-Linkdan VG brendidagi kameralarimiz mavjud. Ko'rishlaring mumkin. Barcha turdagisidan olib kelib qo'yganmiz. 360 gradus aylanadigan kameralarimiz, 180 gradus oladigan kameramiz. Kechasi kunduzi rangli tasvirga oladi, ovoz yozadi va telefon orqali bemalol istalgan joydan kuzatib turishlaring mumkin va kamerani oldidagi odam bilan bemalol gaplashsalar ham bo'ladi. Kameralarimiz hozirgi kunda kolonkalar bilan ham jihozlanib chiqyapti. Va nafaqat TP-Link brendi, balki Hikvision va Hilook brendlari ham do'konimizda mavjud. Barcha turdagi kameralardan bor. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqsalar ham bo'ladi. Ma'lumot berib o'tish bizda, kameralar haqida tushuncha berish, qanday joyga o'rnatib bo'ladi, qanaqa kamera qo'yish kerak, hammasi haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Qo'ng'iroq qilib, bemalol ma'lumotlarni olsalar ham bo'ladi. Va eng yana qiziq joyi, respublika bo'yicha viloyatlar, shaharlar, tumanlar bo'yicha доставка xizmatlarimiz va usta topib berish xizmatlarimiz mavjud. Qo'rqmasdan aloqaga chiqsalar ham bo'ladi. Xo'p, bu yerda Ezviz brendiga taalluqli Wi-Fi da ishlovchi kameralarimiz mavjud. Ko'rishlari mumkin. Juda ham sifatli bu kameralar. Top 10 talikka kiradi. Hikvision, Ezviz va TP-Link brendlari. 1 yil kafolat beriladi kameralarimizga. Xo'p, qulflar darvozalar uchun, domofonlar ham mavjud. Ko'rishlaring mumkin. Barcha turdagilardan qilib beramiz. Xo'p, tepada Wi-Fi routerlarimiz ham bor. Wi-Fi signal yetmayotgan bo'lsa, yaxshi ishlamayotgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Wi-Fi routerlarni ham yetkazib beramiz. Bir necha turdagilar mavjud. Xohlang SIM kartada ishlaydigan yoki Wi-Fi signalni kuchaytirib berish uchun Wi-Filarimiz mavjud. Xo'p, kameralar bo'yicha ham, Xudo xohlasa, aksiyalar va bonuslar bo'ladi. Xudo xohlasa, ularni ham joylab boramiz. Bizni kuzatishda davom etsalaring bo'ldi. Xudo xohlasa, yangi videolarda ulashishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.